O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Toshkent viloyati kengashining 4-chi plenumi bo'lib o'tdi. Unda partiya viloyat, tuman kengashlarining mas'ul xodimlari, xalq deputatlari kengashlari deputatlari, yoshlar va ayollar qanotlari faollari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Unda O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasining dasturi ijrosi hamda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini amalga oshirishda partiyaning faol ishtirokini ta'minlash masalalari muhokama etildi. Ustuvor yo'nalishlar, shu 7 ta yo'nalish, 100 ta maqsad, 400 ga yaqin vazifalarni o'sha amalga oshirishda siyosiy partiyalarni, shuningdek birga o'sha xalq joylardagi xalq vakillari, ya'ni tuman, shahar deputatlarini ishtirokini yanada kengroq, samaraliroq tashkil etish bo'yicha bir qancha tizimli ishlarni amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar ham belgilandi. Bugungi kunda xalqimizni qiynayotgan muammolar ular oldida turgan o'sha og'riqli masalalarni bartaraf etish yo'llari, choralari ko'rildi. Majlisni O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Toshkent viloyati kengashi raisi Akmal Umaraliyev olib bordi. Ma'ruzada partiyaning dasturiy ustuvor yo'nalishlarini amalga oshirish borasidagi faoliyati 2022 yil uchun hamda o'rta muddatli istiqbolga mo'ljallangan vazifalarni belgilash masalalari tanqidiy tahlil qilib berildi. Partiya dasturida belgilangan vazifalarni amalga oshirish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini amalga joriy etishda faol qatnashish partiyaning kelgusi davrdagi asosiy vazifasi etib belgilandi. Plenumimizdan kelib chiqib, bandlik masalasi bu dolzarb masalalardan biri bo'lib turibdi. Bu joyda bir qancha ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Shu jarayonda biz chet davlatdan qaytib kelgan fuqarolarni bandligini ta'minlash ustuvor vazifa deb bilishimiz kerak. Hamkor tashkilotlarimizni jalb qilib, chetdan qaytgan fuqarolarimizni tadbirkorlik yo'nalishlarida ochish takliflarini berib, hokim yordamchilari bilan hamkorlikni o'rnatib, ularga subsidiyalar ajratish masalalarini ham dolzarb vazifasini ko'tarib chiqdik. Plenum ishida ta'kidlangandek, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan amalga oshirib kelinayotgan islohotlarning ijtimoiy yo'naltirilganligi aholining, ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarning manfaatlarini to'la ma'noda ifodalaydi. Inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili davlat dasturida belgilangan maqsadlar to'liq ro'yobga chiqishi, qishloq joylarda turmush sifati yaxshilanishi, odamlarning kundalik ijtimoiy muammolari hal bo'lishi Xalq Demokratik Partiyasining siyosiy g'oyalariga uyg'un va hamohangdir. Shundan kelib chiqib yangi ish o'rinlarini yaratish, xizmat ko'rsatish, tibbiyotning quyi tizimida o'zgarishlarni jadallashtirish, mahallalar darajasida kambag'allikni qisqartirish, aholi ehtiyoj jamoat qatlamlarining iqtisodiy faolligini oshirish yo'nalishlarida deputatlik nazoratini har chorakda va yil davomida olib borish bo'yicha vazifalar belgilandi. Plenumda O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasining Toshkent viloyati kengashining 2021 yilgi budjeti ijrosi va 2022 yil budjetning asosiy ko'rsatkichlari faoliyatiga oid masalalar ham ko'rib chiqildi.